Vay, uyku judayam zor bo'ldi to'g'risi. Ertalab ham bo'libdi, pastda judayam yana har doimgidek ko'pchilikni ovozi eshitilyapti. Ah, to'xtalik, kameram yoqiladi va barchangizga salom do'stlarim, sizlar bilan Beast Minecraft do'stlarim, sochimga e'tibor bermaysizlar, shunaqa modlari bor. Albatta modda qayerdan topaman, Telegram kanalimda bilsanglar kerak buni, to'g'rimi do'stlar? Skinimga sal pal o'zgartirishni kiritdim. Endi bundan buyog'iga shunaqa chiroyli skinda o'ynaymiz do'stlar. Bunaqa skin endi hech qayerdan topa olmaysizlar. Bu o'zimiz kiritish, o'zgartirishni kiritdik jamoamiz bilan. Xuddi shuni. SSL ko'zim ham qizirdi, qo'llarimda ham boshqa joyda narsalar bor. Xo'p do'stlar, ketdik pastga bo'lmasa, pastda juda ham jumatda nimadirlar ko'rinishi boshladi. To'g'risi, menda qanaqadir o'y xayollar, o, mana mashina ham do'stlar, o'tgan safar aytishdi, tashlab ketdi, vatta. Tashlab ketishadi deb shu tijikchilar mana bu yoqda ishlayapti. De ama yo Hitler, what the Hitler turdu dostlar, Hitler hop mayli bor ko'ramiz. Stop dostlar, kanalimizga 87% odam obuna bo'lmapti dostlar, kelinglar obuna bo'lamiz va bizning niyat tezroq 30 mingta obunachi yig'ish, shuning uchun dostlar kanalga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar, qani bo'lmasam videoga go arab turibdi. Hop, sekin kirib boramiz. Alguns 400 dollar. Demek hammasi emas, bir donasi 400 dollardan, hammasi esa hammasini donasi 400 dollardan ekan. Yaxshi, yaxshi. Hop, alguns 200 dollardan, bular 200 dollardan, bu yoqdagilari qani qancha deb yozilgan, yotta yaqinlashtiraman 100 dollardan ekan. Aha, hop, men bittin. Sekin so'raychi. Qoy, do'stim. Alo, sen meni eshitibsanmi? Ha, men seni eshitaman, men gapiraver. Bu yerda nima bo'yapti? To'g'risi shovqin solgim kelmayapti ko'pchilik orasida. Ha, bu bitta cho'tki qurolning auksioni bo'yapti bu yerda. Ha, tushunarli. Ha, do'stlar, bu yerda auksion deb yozib qo'yibdi, men o'qimanman. Auksion bo'yapti, kimam qotlar ushiga shuncha odam turibdi. Kimlar bor buni tanigan, tanima. Chuza buni burniga nima qilgan? Ey xudoim. Mayli. Do'stiki, pajji do'stlar. Salom. Salom bro. Qandaydir ovozlar. Xo'p, mayli. Salom bro, sen PUBG dan kelganmisan yoki shu PUBG ni ko'p o'ynaysanmi? Men bu PUBG ni chetdan beri o'ynayman va PUBG dagi qurollarni bu yoqqa olib kelib sotish niyatidaman. Ha, tushunarli. Men seni tushundim to'g'risi. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, bu yoqda politsiyaga opa nimalar yozib o'tiribdi. Gitler, salom Gitler. Sen bu yoqqa qanday kelib qolding? Sen 2-chi jahon urushida bo'lishing kerak emas axir. Yo'q, men hozirda kam Gitlerman. Kiyimini kiyib olganman, xolos. Bu esa mening arjularim. Sotib olish niyating bo'lmi? Xo'p, men o'ylab ko'raman. Bu arjularni sotib olish uchun albatta Gitlerdan ajoyib bir arjuni sotib olyapman. Sizlar buni o'ylab ko'ringlar. Do'kon ochiq deb yozib qo'yishibdi. Do'kon bu yoqda arab, lekin eng qimmat narsalar arab degan. Arab arabligini qilibdi. Puli ko'p, nima ham nima ham derdik. Do'stlar, SSL'man Lamborghini uchun olib qo'ygan 300 yo'q, 3000 dollar pulim bordi. Unga tegmaymiz do'stlar. Agarda sizlarga ham sifatli arzon reklama xizmati kerak bo'lsa, sizlarga Beast reklama xizmatini taklif qilaman. Arzon, ishonchli va sifatli. Apisaniyadan topishingiz mumkin. Hamma biladi, bizning qishloqda bank bor. Bankda esa meni pullarim bor do'stlar. Ketdi. Bankga borib qoldi do'stlar, o'zimni pullarim man qilmadim. Kim ko'rmadi, yaxshi. Xo'p, bankga borib qoldim, men o'zimni pullarimni olib olaman do'stlar. Bitta ketdi. Taksiga ichkariga kiramiz. Assalomu alaykum. Xo'p, men bankdagi o'zimni pullarimni olish niyatidaman. Xo'sh, sen isming nima? Menga ismingni aytsang, bemalol ichkariga kirib o'zingni sayfingdan olib olishing mumkin bo'ladi. Mening ismim Beast Minecraft, Beast Minecraft man. Tanigan bo'lsangiz kerak, bu qishloqda bitta youtuber bor. O'sha ham beman. Ha, tanidim. Bemalol ichkariga kirib olishing mumkin. Xo'p. Do'stlar, bo'lmasa ichkariga kirishni boshlaymiz. Hozir men sizlarga ichkarini ham obzor ko'rsatib beraman. Xo'p, mana bu yerda seyflar, bularni ochsak bo'ladi, chunki bu yerda hech nima yo'q, hech kimniki turmaydi. Mana bu yerda esa oltindan yasalgan kattakon seyf va mana kesa mana bunisi. Yo'q, uzr, adashib boshqanikini ochdim. Mana bu meniki do'stlar. To'g'ri, bu yerda boshqalarnikini ham ochib ko'rsak bo'ladi, lekin ichidan olishimizga haqqimiz yo'q. Narushenie bo'lib bizni qamashi mumkin, lekin mana mana bunisi bizga tegishli hisoblanadi do'stlar. Bir hammasini olib olamiz. Tak, ketdi bo'lmasin do'stlar, men arjo sotib olish niyatidaman. Xo'p, rahmat hammangizga. Joni risol bo'lsin. Men esa piyodan sekingina chiqib ketganim ma'qul do'stim. Xo'p do'stim, nima deysizlar? Men hozir arjo sotib olsam, kelmasligi ularni otib ham ko'rsatib bera olamanmi do'stlar? Nima deb o'ylaysiz? Biz chekkaroqqa borishimiz kerak, chunki bo'lmasa bizda yonimizda qishlog'imiz oldida politsiyaskiy zdaniya bor. Ulardan askarlar chiqib menga
qamab qo'yishi yoki jarima solishi mumkin. Xo'p do'stlar, kelinglar, birinchi bo'lib menga eng qiziq bo'layotgan arujonlar mana bu arabiki juda ham kuchli va dahshatli arujonlar ekan. Juda ham qo'rqinchli. Bu o'zga sayyoralikda ishlatadigan bilmadim. Hoy arab, qara. Menga mana bu xo'p va mana bu xo'p tak va mana bu arujon kerak. Xo'p 3ta 400 dollarni hisoblab qancha bo'ladi? Ayt menga shuni. Senden 1200 dolar. Hop. Çünerli. Arabdan 1200 dolar beşimiz gerek. Hoş ben Arab uşa. Hop dostu kittu. Hop indi babgir. Yani bana bundan hazır satıp olamız. Hoş babgir. Kaleysen. Zavarangı kakam çıkıp ol gendirsen. Hop. Hazır kıldım. Bu hazır emez. Min Rostan ham zavarangı deme. Hop. Kara mange mana bu arujen kerek. Xo'p, buyurdimchalik qiziq aroja yo'q. Mana bu kerak, xo'p. Mana bular menga jim kerak emas. Jonas 200 dollardan bo'lsa, va mana unga 400 dollar beraman hozir. Kelo, papger bo'lgani uchun. Papger, men seni juda ham hurmat qilaman va men senga 500 dollar pul. Mana senga yetadi menimcha. Xo'p, do'st, endi ketdik. Gitlerdan olamiz. Gitler. O, Gitler, qalaysan? Yaxshimisan? To'xta, men seni oldinga keldim va men hozir seni arujingdan olishim kerak. Seni arujalaring meni juda ham qiziqtiryapti, to'g'risi bo'lishi mumkin emas, juda ham qiziqtiryapti men. Xo'p, qara. Menga tak 100 dollardan hisoblasak 1 2 3 4. Xo'p, do'stlar, men buni ham olamiz. 5 500 dollarga hozir men sendan aruja sotib olaman. Mana esa o'sha puli. Xo'p do'stlar, unga ham pulini berdik. Sekingina auksiondan oldidan chiqib keta qolamiz do'stlar. Chunki bilasizlar, bu yerda hozir qaltis vaziyatlar bor. Chunki aruja haqida gap ketyapti. O'sh do'stlar, mana o'sha bizni sotib olgan arujalarimiz. Hozir biz ularni ajoyib qilib test qilib ko'ramiz. Vahshiylarcha, ya'ni hayvonlarda to'g'ri do'stlar aytishingiz mumkin, hayvonlarda qilib nima keragi bor deb. Nu do'stlar, nimanidir otib What the f**k? Do'stlar, men buni arjonning kuchliligini ko'rsataman. Men buni qarujalarda hali o'ynab ko'rmaganman. Xo'p, ketdi. Vau, zo'r ekan lekin. Voy! Uzr, lekin do'stim, men seni unaqa yo'q qorish niyatim yo'q. Mana ma'mur yo'q qorish kerak. Baqa! Do'stlar, cho'chqan yo'q qorishdi. To'g'ri deb bildim, do'stlar, to'g'rimi? Xo'p, do'stlar, keyingi arjonimiz arab arjonlari zo'r ekan. Vau! Do'stlar, men Wow, do'stlar, ko'rdinglarmi? Parchalanib ketganini ko'rdinglarmi sizlar? Yo'silib ko'zingizlar bilan ko'rdinglarmi uni parchalanib ketganini? Xo'p do'stlar, kelinglar do'stlar, kanalimizga 87% odam obuna bo'lmapti do'stlar. Kelinglar obuna bo'lamiz va bizning niyat tezroq 30 ming obunachi yig'ish. Shuning uchun do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Qani bo'lmasam videoga go. Kelinglar, mana bu aruja oddiy, mana Scar L degan aruja bu. Mana buni yaqinlashtirib bosgan bo'ladi. Stop, mana. Jo, uzoq qotolmas ekanman, mana. O, oddiy abishni aruja bam bam. Sho. Mamma nima ekan? Qani? Aa, bomba do'stlar. To'g'risi bomba, oddiy bomba ekan. Xo'p, menda hozir kallash. O, bu ham zo'r aruja ekan do'stlar. To'g'risi mazza. Gap yo'q. Hammasidan otishga ham rozi edim, to'g'risi. Xo'p. Bizda keyingisi bu pulimo do'stlar, kattaligini qarasanglar-chi. Kellashni otamiz. Yaxshi do'stlar. Modlarda ham zo'r ishlashgan do'stlar. Bunaqa modlari hali men umrimda ko'rmaganman. To'g'risi juda ham zo'r. Bu hamma yoqda o'q qilib shoqon qilib tashlasak, hozir bizni politsiya olib kelishi mumkin. Lekin do'stlar, mana bu haqiqatdan men uyimga o'zim bilan olib qo'yaman. Chunki nomi buni Gold Revolver, ya'ni oltindan yasalgan pistolet ekan do'stlar. Bo'lishi mumkin, juda ham zo'r. Qaranglar do'stlar. O'q ham to'g'ri uchyapti, qaranglar. O'ldirganini ko'rdinglarmi? Yo'qsa bunaqa o'lishga nechida qo'yardinglar? Kelle do'stlar, biz ikkita arujamiz qoldi, ya'ni auk bilan mana bunaqa tushunarsiz aruja. Qop, mana buni poylab. O, mana buni o'qi zo'r uchar ekan do'stlar, qarang, to'g'ri boryapti o'qi. Ko'rasam do'stlar, o'qim to'g'ri boryapti. Qop, keyingi arujani tekshirib ko'rish vaqti keldi menimcha. Kelle do'stlar, mana keyingi arujamiz lazerlari ham bor ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Qop, menda ketishyapti. Tezroq harakatimni qilmasam ko'chada qolib ketishim mumkin. Do'stlar, qarang. Bu arjonni tekshirib ko'raman. O, mana bunda ustida anaqa nimasi bo'ladi. O'q uchayotganda sekingina uchar ekan, shun bo'lmas ekan, ya'ni baland ovoz chiqmas ekan. O'q ham to'g'ri uchar ekan do'stlar, mana buni qaranglar, vashi mazayu, lekin men umuman tegiz olmadim. Lekin men bunda avto to'g'ri otaman, qarab turinglar.
Qarala, o'ldi ko'rdinglarmi do'stlar? Men to'g'risi tug'ma mergan bo'lib ketdim. Vatta mayli do'stlar. Bunga e'tibor bermaysiz do'stlar, juda ham ajoyib bug bo'lib qoldi Minecraftimiz. Xo'p do'stlar. Chiroyli bakimiz bilan xo'p biz uyga ketyapmiz. Vatta ishqi boshqalarga shunaqa ko'rinmayapti degan umidda emasman. Xo'p do'stlar, mana bu nima bu? Mana nima bu? Bu. Xo'p do'stlar, qo'limga boshqaruvchani ushlab ko'raman. Va yaxshi. Yaxshi, juda ham ajoyib ekan to'g'risi, maza qildim. O, mana do'stlar o'ziga ham kelib oldi. Do'stlar bakimiz to'g'rilanib, uyga kirib sekin xayrlashsak ham bo'ladi do'stlarim. Xo'p, do'stlar, keldik kompyuter oldidagi xayrlashamiz. Do'stlar, bugungi videoroligimiz o'zi shu mashinadan iborat edi. To'g'risi, nima haqida video olishimni bilmagandim. Shunchaki kameramni oqtim, qarasam bu yerda oruja sotib yotibdi. Va shuni sizlar bilan ulashgim keldi, do'stlar. Bo'lmasa men sekin videoni montaj qilib YouTube'ga qo'yaman va sekingina o'qilaman, do'stlar. Sizlar bilan xayrlashamiz. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' salomat bo'linglar.